Assalomu alaykum, texnika ishqibozlari. Shaktiman пресс-подбор imiz sotiladi. Holati ideal. Reduktorlar ochilmagan, ballonlar yangi. Xarajati yo'q umuman. Hamma yog'i чётко. Ventilyator ishlaydi. Пресс-подбор da главный shu joyi. Moklari полностью yangi qo'yilgan shu. To'rtalasi ham mana bitta mana shu qolgan, u ham pachka olib kelganman, turibdi. Bu uchalasi yangi, sezonni oxirida qo'yilgan. Umuman xarajati eng главный shulari. Bu ham pachka qo'yganmi hali законный turibdi deb qo'ymadim. Apparat ideal, bir qo'l minilgan. 2020-yildan beri ishlatyapman. Bir qo'l o'zim pachka olib minilgan. Ballonlar yangi. Soстояние ajoyib. Xarajati yo'q, xullas. Samarqand viloyati Tayloq tumanida turibdi. Bunisi ham bor o'ziniki. Bittasi olinib samondan tozalangan. Ishlashiga garantiya, pul topadigan texnika. Klass apparatlardan ancha tez bu. Jatka 5 talik, keskanmaydigini ham bir dona qoldirmay oladi. Sostoяние ideal. Qolgan telefonda hangoma qilamiz. 94lik kod 505 99 92. 505 99 92.